Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Hop, mana kechagi olib qolgan jentramiz tayyor bo'ldi. Aholisi salondan chiqishi bilan kelgan. Hop, bunga qo'yib berilgan narsalarni sizlarga tanishtirib, ko'rsatib, tushuntirib beramiz. 907S Magicar original pultimizni qo'yib berdi. Sifati zo'r, ishlashlari mana dizaynlari. Yangicha model. Hop, Magicardan tashqari orqasiga optrafari original. Hop, nomer auksionda o'ynalyapti. Aholisi nomerlarni ham taqib beramiz. Orqaga tonirovka qurib berdim. Amerikanski tonirovka. Tashqaridan qop-qora bo'lib turadi. Ichini ham ko'rsatamiz. Xo'p, bu mashinani oldiga keladigan bo'lsa. Xo'p, amerikanki qo'yib berdi. Original o'sha skitkada ketyapti amerikanki optira. Xo'p, i blizhniyga kisino qo'yib berganmiz. 5.5 mintali. I danligiga lit qo'yib berildi. İyi tuman kesti gel bana kisi ne koy verdi? Şu blizzim ile bir hılıyon adı yankılı 5.5 mintali. Maşınlarını bir de. Daha halısı zor çıktı. Abi asası işçili salonda bugün. Hop salonu kekeledi gen bu şey. Hop asıl şeyini buldu. Marvel Mersrul koy verildi. Piyadda Polik Malibu 2 bar. Asıl kostu otanızı. Hop bana piyadda polikimiz ham turishi polni yopib ketadi. Hamma yog'i antlarga chiqadi. Hop, amerikanski tonirovkamizni ko'rinishi ichidan shu oppoq bo'lib ko'rinib turadi. Sonsiz ashtasi bor tonirovkamizni. Hop, eng glavniy ishlardan bittasi o'zi mashina yangi yopib chiqqan Alkukela yaqinda tanishlar bo'lsa maslahat beramiz. Salon laminatsi. Hop, mana salon laminatsamizni urilgan ko'rayotgan bo'lsangiz onun akuratni qilib, mana bu stoykalariga, mana bu paroklar qayiltirib, ichiga mana tepalarigacha urib berganmiz. Hop, mana laminatsi, oldi eshigi. Maslahat beramiz, kesinglar sifatli qilib, laminatsiyalarini, tonirovkalarini qilib beramiz. Mana tepasigacha urib berdi. Yomon bo'lib ketadi, qirilib ketadi, keyin buni ko'chirsanglar, o'sha shirasi qolib ketmaydi, yaxshi plonka urilsa. Hop. Bismillah. Mana mashinamizni. Hop, BMW dizayn tablo qilib berganmiz. O'sha strelka pastga qarab turadigan. Mashinani ko'rinishi, hop, Malibu 2 bar. Malibu 2 bar ham eng fulli. Hop, diamond qilib berdi. O'zini salonini guldan zavod chiqadigan. I mana 5 provod nazoratki. Malibu'ning original 5 provod nazoratkasi. I o'rta ramkasi. Bilsanglar, prostoy qora mativi chiqadi. Buni ham diamond qilib berdi, pechatlarigacha mana original bilan birga bir. Xo'p, mana bu PRNDsini o'sha yuradigan qilib berganmiz. PRNDsini yuradigan qilib berganmiz. Xo'p, ruchnoy knopka qo'yilmadi, xolis keyin qo'ydirar ekanlar. Xo'p, o'zini mana USB-si, iPhone'nikini mana bunga qo'yib berdi. Xo'p, mana mana knopkalarini, hamma narsasini iPhone ishlatib berdi. I mana knopkaga mashinani mana knopkasiga lukula berganmiz. O'sha o'zchilik ochiladi. Mana bu knopkaga lukula berdi. Baholisi mashinamiz tayyor bo'ldi. O'zingizlar ko'rib baho beringlar. Tablolarimizga, salon asfenalarimizga 3 yil garantiya beramiz. Zo'r chiqdi mashina, baholisi. Yangi mashina. Hop, kimga shu navrotlar kerak bo'lsa, kelasizlar. Luksusingizda sifatli, arzon narxlarda yaxshi narsalar chiroyli qilib qo'yib beriladi. Bizani kuzatishda davom etinglar, salomat bo'linglar. Like, comment esdan chiqmasin.